Seninki, yar yar toy seninki.
insonning uyida qo'shiq bo'lsin yor yor. Bir yigiti bir qizga oshiq bo'lsin yor yor. Bozorlardan izlagani beshik bo'lsin yor yor. Ko'chadagi majnuntollar yig'lamanglar yor yor. Bo'z yigitlar ko'ksingizni tig'lamanglar yor yor. Kokili zar qizingizni suyib oldik yor yor. Sovchi bo'lib zar choponlar kiyib oldik yor yor. Quda xola katta oching darvozani yor yor. Yetti qishloq eshitsin ovozani yor yor. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar. Bugun bu bazimgohga bejizga yig'ilganimiz yo'q. Bugun Qurbonovlar ramziy xonadonida katta to'y va tantana. Buning sababchilari kelin kuyovlarimiz Xurshidjon va Nasibaxon, Shahzodjon va Layloxonlarning baxt va visol kechalarida siz va biz mehmon bo'lib o'tiribmiz. Men shu fursatdan foydalanib shu xonadon sohibi va sohibalariga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Darhaqiqat mana shunday ikkita arslondek o'g'ilni voyaga yetkazib, mana shunaqa go'shangalarga kuyov qilib qo'yishibdi. Nabiralar kamolini ko'rishuvlarga nasib qilsin. Men fursatdan foydalanib Xudoy berdi aka va Shohista opamizga to'ylar muborak bo'lsin deb qolaman. Mana shu ikkita kelin, kelin emas, qiz bo'lib labbay onajon deb atroflarda girdi kapalak bo'lib xizmatlarda tursin deb qolaman. Azizlar, men ham to'ylar qilay, men ham o'g'il uylantiray, men ham qizimni kelinga uzatay deganlar bitta guldiroz qarsaysiz chal qo'yinglar. Rahmat. Azizlar, albatta o'zbekning to'ylari san'atkorsiz bo'lmaydi. Bugun xizmatingizda jonli ovoz sohibi, shirali ovoz sohibi, O'zbekiston Respublikasi radio va televideniyasi orqali qo'shiqlari yangragan, sizlarga yaxshi tanish xonanda Samarqand bulbuli Otaxon Isomiddinov boshchiligidagi bir guruh san'atkorlarimiz bugun xizmatingizda bo'lishadi. Mana shu kechamizni fayzli qilib o'tkazishda Nurbek video ham o'zlarini hissalarini qo'shmoqdalar. Mana shu kechamizni tarix zarvarqalariga muhrlaydigan Nurbek video studiyasiga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. To'ylar muborak bo'lsin. Kelin-kuyovlarimizga o'tirishlariga ruxsat beramiz hamda navbatni san'atkorlarimizga beramiz. Qo'shiqlar boshlanur hayotning boshi, qo'shiqlar eriydi tog'larning toshi. Marhamat, to'yingiz muborak bo'lsin. Avvalambor, assalomu alaykum hurmatli aziz mehmonlar va mezbonlar. Ana mana shu bugun mana shunday bir go'zal kunda sizlar bilan yuz ko'rishib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Mana shu fursatdan foydalanib men o'zim nomimdan, oilam nomimdan, mana shu jamoamiz nomidan mana shu ikkala yoshga, ya'ni ikki juft Xurshidjonni, Shahzodjon to'ylar muborak bo'lsin qo'shiq qarib baxtli bo'lingizlar. Sizlarga ikki dunyo saodatini tilaymiz. Keyingi yil Xudo xohlasa Hasan Zuhro, Fatima, Hasan Husanlarda, Fatima Zuhralarda to'ylariga kelib xizmat qilishlik nasib qilsin. Hammalaringizga to'ylar muborak bo'lsin. Marhamat, qo'shiqlarimiz siz uchun.